Assalomu alaykum. Sog' salomatsizlar birodarlar. Erkaklarni prostata bezi adenomasi, prostatit, ayollardagi sistit, buyrak qovuq, jinski, muchski shamollashlarga juda va kuchli ta'sir qiladigan bir giyohni ko'rsataman. Faqatgina uni nomini yozaman va o'zini ko'rsataman. Adashmaslik uchun YouTube'ga, internetga kirib, boshqotdan oqtarib, ishonchsiz hosil bo'lgandan keyin ishlatasiz. Qarang do'stlar. Yarutka deydi buni. Ko'ryapsizlarmi? Bu hali xom holda 15 kunlarda tayyor bo'ladi. Yarutka. Ana shu narsani ana shunday holatda olasiz va 1 litr qaynoq suvga damlab 3 mahal, 4 mahal iste'mol qilasiz. Assalomu alaykum. Qarabsizki, natijasini ko'rsatmasdan qo'ymaydi har qanday jinski va muchski shamollashlarga. Potensiyani kuchaytirishga, ereksiyani oshirishga, quvvatni tiklashga juda ham zo'r natija beradi. Xullas, jinski, muchski tomonlama har qanday kasallikni davolashga sababchi bo'ladi, xudo xolasa. Do'stlar, foydalaning buni. Bu hali xom holda, tushundingizmi? Internetdan oqtarasiz. Sog' salomat bo'ling, Allohga omonat. Xayr, o'zida asrang.